Qimirlama, qimirlama, mana qaychini uchi o'tkir. Ona, bittaroq olib keldim. Olib borib berda, pulini qaytarib olib kel. Pulga mana yeb kelaman. Qoshni tomirini yeb, pulni qaytarib olib kel dedim man senga. Hop. Qimirlavermasan ham. Och, og'zing och. Tishlama qo'limni. Mahkam ushla, e? Buni мороженое yeyishdan oldin o'ylash kerak edi. Och! Endi san og'zingni och. Och. Och! E, qayerga qochyapsan? Ana shira qo'yganim kerak ketdi bu. Mana shunaqa paytda mana kerak bo'ladi bu. Ko'tar, bo'yningni ko'tar. A, yaxta ekan. Ha? Issiq bo'lsinmi? Qizi yopdi endi. Bir yoqda bir qizdiryapti deysan. Qitig'im kelyapti, aya. Qimirlama, yot. Arqonga shashka o'ynasa bo'lar ekan, a? Qani, shashka o'ynay, jinnimisan, bo'lmaydi-ku. Man aytganim yo'q-ku, bu aytyapti-ku. A, jim o'tirib chiqyapti o'zi. Qattiq qilyapsan. Nima qildilaring yana? Kon kirgan oyog'iga. E, shoshma. Ona, ona, keling, keling, keling. Onam aytdilar, hidlay, kallasi shamollashni ol ekan. Yaxshilab hidlasan. E, ko'zimga kirdi. Ay, chuqur chuqur hidla. Burning achib ketishi kerak. Uyga ham olib kir, viruslar o'lsin. Yana ehtiyot bo'l, cho'g'ini yerga tushirma. Hay. Nima, shalg'am yemayman, kartoshka yeyman. Kim aytdi shu gapni? Nimani yemaysan shalg'am? Yaxshi-ku. Зубной pasta kerak bo'libdi endi. Kim aytdi senga issiq choynakka teg deb? Ha, men bilmadim-da. Nima bo'ldi buningga? A, qo'shnini сварка siga qarabdi. Ay, og'riyapti. Jim, Ha. o'zingiz qayerga ketyapsiz? Xon saroyini shu yil topshiriladigan orzular loyihasidan 100% to'lov qilsa agar, kvadrat metri 11 million 990 mingdan ekan. Yoki boshlang'ich to'lov qilsa, qolganini muddatli to'lovga 24 oygacha bo'lib to'lasa bo'ladi. Men o'shani ko'rib kelay. Ey, sandiraqlab yurmay darrov qayting. Ay. Aya, qo'limdan ari chaqib oldi. O'l arini uyini kavlamay. Bor, ukang qo'liga loy sur. Ha. Ha, Tozajonga tegdi bu sumarlar. Aka, o'zi shunday qilinadimi? men bilaman, shunday qilinadi, qil tamom. Ay, loyni shunday shuvaydimi? Ay, bular odam bo'lmaydi bular.